meyveler bolsa biz bir ailə kişilərinin turmuşunu özgərtirən bəxt meyvesi. Şundaqla nurgun ailələrinin turmuşunu özgərtirən bəxt meyvesi. 这就是我们的新员工啊。 Esimdə qilishcha zavod kirgan tunji kuni men nihoyat tezlashgan edim. Boshqalar meni hech nim uqmaydigan deb mazor qilishidan ansirgan edim. Hozir men zavodning har bir qadam bosqichlarini to'liq o'rganib bo'ldim. O'zimni ustam bo'lsam bo'ldi deb his qilaman. Abu şahzadır işlep ceba tapqanlarını tapşırmışlar bulup seni tamak etiş biray. Siz əsrisiz buldu, yaxşı oxusunuz buldu. Hazır xizmətin burunqı qaraganda, yetiş qaraganda köp asan bo'lib ketdi. Tapadigan pulum köpəydi, dostlarım köpəydi. Men hazır xizmətimni yaxşı qilsam, pulni köp tapsaq sizniki siz çoğ bo'lganda oliy maktab barsangiz, oliy maktabga o'qishingizdan ansirmasak bo'ladi. Odatda biz bir oila kishilar nihoyatda aldirash. Biroq hafta oxiri kelganda biz bir oila kishilar jam bo'lib hafta oxiridagi go'zal minutlardan huzurlansak, mana bu bizga nisbatan eng zo'r baxt. Oy,